ishonsangiz mana shu terma jamoani qabul qilib olgandan beri bu masala ustida ham kurashganmiz. Futbolchilarga necha marta aytganmiz, sizlar terma jamoa futbolchisizlar, sizlarda kamida o'sha 2tadan 3tadan har xil chigit buksa bo'lish kerak deb doim ogohlantiramiz. Har xil maydon bo'ladi, har xil sharoit bo'ladi. Lekin hayronman, endi masalan biz ogohlantirilgan bu narsa, agar bu gap yolg'on bo'lsa, birorta futbolchi chiqib bemalol aytishi mumkin. Bu to'g'risida juda ko'p tanbeh berganmiz, juda ko'p ogohlantirishlar berganmiz. To'g'ri aytasiz, futbolda mayda detallar bo'lmaydi. Afsus, bugun o'yin davomida jamoaning yarmi oyog'ida tura olmadi. O'sha ikkinchi golda, uchinchi golda ham futbolchi oddiy holatda yiqilib tushdi. Bu narsa baribir o'yinga o'z ta'sirini ko'rsatdi. Unda hayronman bu to'g'risida, lekin futbolchilarga qayta ta'kidlaganmiz. Balki bilmayman, bitta butsani ko'tarib yurish og'irlik qilyapti, lekin bu xato qilish, bu narsalarga e'tiborsiz qoldiriladigan narsa emas. Futbolchilarimiz doim professionallikni talab qilyapmiz. Afsus, shunaqa bo'ldi.